Sen yaratgan olamu inson go'zal, sen yuborgan Mustafa Qur'on go'zal, sen buyurgan har amal iymon go'zal, ruhlaricha sunganing vijdon go'zal. Bu go'zalliklar jamolingdan sening, har ishing har so'zu ahkoming buyuk, ham jazoing hamda inoming buyuk. Qilganing insonga ikroming buyuk, jannatingdek dini isloming buyuk. Bu buyukliklar jalolingdan sening. Sen yaratmish ikki dunyoing tugal, har sifating hamma asmoing tugal. Barcha manglaylarda imloing tugal, dillar ichra chekkan imzoing tugal. Bu tugalliklar kamolingdan sening.